tereyim alsın. Ayak etiyorum, benim nafsımı duydurdu. Ne zaman edeyim diye. Sizler de kasaba deyince, ves mahalle oran karşı çıkıyor mümkün, bilesen mi? Kasaba deyince, hamamız yer ütü geçişi mümkün. Kaynağını yangi qirqi chiqmagan kelinni pastelda boshqasi bilan ushlab oldi. Albatta video davomida hammasini o'zingizlar o'rganib bilib olasizlar. Aziz vatandoshlar, yangi yilga yangi maqsad qo'yib, yangi niyat qilganlar bir donadan like bosib qo'yishlarini iltimos qilaman. O'zi aslida bu like so'rash ham g'alati-yu, lekin mayli eslatib qo'ydim xolos. Kimdakim agar bosgan bo'lsa, iltimosimni yerda qoldirmay, Alloh rozi bo'lsin, kattakon rahmat deb videoni boshlaymiz. Marhamat. Assalomu alaykum, yana bir bor assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum. Aziz vatandoshlar, sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va siz Maksimadiyev kanalidasiz. Aziz vatandoshlar, yangi yilga yana bir sovg'alarni o'zimga so'rab olaman. Hayitlidi, xayrlidi so'rab olgandi, sovg'ani ham so'rab olaman. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishingizni iltimos qilaman. Iltimos, kattakon rahmat. Bu arada mavzuga o'tadigan bo'lsak, qaynona kelinini ushlab oldi. Hozir videoda isbot bor. O'zingizlar ko'rib bilib olasizlar. Bu orada kommentariyaga bemalol yozinglar, chunki kelin ham, qaynona ham bu kommentariyani o'qiydi. Be'tibor tashlab ketmasligini juda yaxshi bilaman. O'shaning uchun bemalol kommentariyaga o'z izohingizni qoldiring. Marhamat, video tomosha qilamiz. Bolamni tarbiyasiz deb tashlayapsiz, oyijon. Kecha shundoq shunaqa xudoga soling. Hozir xudoga. Sana ham ota-ona bola bizani sopsilar, shularni ham sop qo'yavering. Onam somadi mani. Onam somadi. Onam aralashtirmay, men soldim. Men ikki qat. Kecha ona telefonda aytyapti-ku, svet yo'q uni gapirvasa. Xudoga sol qizim, xudoga soldim. Men sallarni ham sop qo'ydim xudoga. Haq bo'lsin uradi. Haq bo'lsa uradi. Nohaq bo'lsa mayli o'zimga ursa. Men roziman. Siz nima dedilar, bilasizmi? Oyijon, o'sha ketayotganlarida aytdim. Yana boshladingmi? Degan, eshitgan gaping, eshitgan joyingda qolib ketsin. Men kimdan birim, yorug'iman. Siz kundan beri. Uring. Darena qildi. Olib chiq tashing. Ket. Qayerga ketaman? Itti ham haydasa ketadi, bilasizmi? Men aytmasman. Men aytmasman. Onam ham o'tgan yashayman xolisiz. Bu bemza. Bu mani o'yim. Bir so'm hech kim menga qo'shib bergan joyi yo'q. Men qayda olmaysiz. Qayda olmaysiz. Nima shunchalik surbezmisan siz? Bizman, yashayman shu yerda. Bo'qiyapsan. Chidasiz, shu chidamasiz, ana mahallani chaqiring, uni chaqiring. Hech kimni chaqirmayman. Komil tur, olib chiq tasha bu iplasi. Nima shunchalik bet surmisan, beting yo'q. Qayerga chiqaman, qayerga? Bor uyingga borib yasha. Mani uyimning sharoitimni qilmasang, buni yer qilmasang, kirimni qilmasang. Qani? Bitta nas kiyimidan dasmoliga 4 soat qo'ysading onangga meni yomonlab. Sen u vazife yuvishing kerak. Nimaga yerga tegansan? Olib kelibsiz suvni ham, parashokni ham. Voy bitta naskiga parashok nimaga kerak? Anta 4 ta 5 ta sovun yotibdi. Chaqchi bo'lib yotibdi-ku. Bo'lmasa tashavar yuvmasa. O'tda yotmasin. Yotmasin, tashavar. Yuvib bo'lmasa, toza qilib bo'lmasa tashavar. Meni ko'zim ko'rmasin. Anta asabimga tegib yotmasin. O'zingniki bitta tushsa bitta yuvasan. Uyinga? Nega ketaman? Ketganim qilmaganda salom bermaganingda ketishing kerak, mani o'yim senga gapmaysanmi? Qolgan paytingda kelib yotib, qolgan paytingda ketadigan. Kecha men sizni ko'rmadim, bilasizmi? Nima ko'rmading? Men uyda yotgandim, televizorim yoqog'ida, ne ko'rmaysan? Kirmadim, kirdim keyin. Shunaqa degan. Ko'rmadim demak. Yo, siz nima iflosdan iflosga solib, o'yimni ham gapirayotibsiz. Nima deyishim kerak? Sutga bergan, o'tgan, o'tgan. Iplos demay mani, isqirtam demay mani, mani eting. Sen oğlumu kansa haqaratı emmeyi de ha? Silahını, silahı affa silahı, hiç kim kuşlama deyiş gereğmez. Okey, oziz mengi, oğruzu yaman korsatım, oziz yaman leysiz. Prost da, ben sanki içişini gapıramam. Pulumu vermegenini, pul toplamayatkenini gapıramam. Ben sanki iplos deyip gapırganım, yok. Kim o'zini bolasini iplos deb gapiradi? Yetasiz-ku, iplos ichadi, uxladi. Ichishini gapiraman, to'g'ri. U yomon degani emas. Odam bolasini yomon degani bilan u o'zini bolasi nima bo'lgan deb
onaniki hech qachon o'tmaydi bilib qo'ygin. Men yomonlaganda ham. Siz tarbiyasiz bo'ladi deysiz. Siz o'g'lingiz tarbiyalayman. Bu jonniq gaplar, gapirmaysiz. Sen ham mana shu xudbinligi, mana shu to'r qarish tili bilan tarbiya qilsang, xudbin bo'ladi. Umuman gapir, umuman tilsiz qizmi? Nimaga? Sinfimiz mana borganingdan bir chaynaysan o'g'lim ikkala o'zani, onang ikkala. Kimga chaynaysan? Hammaga o'ynash qilib, boshqa qilib chaynaysizlar. Maylimi sizlarga? 7 gacha yurib keladi. Nima bo'qiydi? 7 da keldingku? Ha, mana o'zingizga o'xshab. 7 da keldi, o'zingiz bizga nima qildi? Yo'q, siz nima bo'qiyib yuribdi ko'chada deysiz. 7 da keldingmi kecha? 6 da keldim. Bekorlarni aytibsan, 7 da anaqani ko'rmadim. Men kelganlarni ham bilmay qolasiz, bir xil payt. 1 soat, 2 soatdan keyin bilasiz. Xonangizdan chiqsangiz bilasiz-ku. Nima endi hamma kelganda xonadan chiqishim kerakmi? Kim-kimdan xabar olish kerak? O'shancha tuhmat qilmang, oyi. Men tuhmat qilayotganim yo'q. Senla tuhmat qilasan, ona bo'lib keling. Kechgacha manikini chaynaysan. Shirin ekanmi? Kim-kimga chaynaysiz? Olib kelib dakazat qilib bera olasizmi? Menga dakazat kerak emas. Kechgacha chaynaysan. Avlodlarim ham qolmaydi, boshqalar ham qolmaydi. U-u-da dedi. Bu-bu-da dedi. Dedi. O'tirib kelgan. Yana boshlayapsanmi? Yo'q, kim sababchi? Kim sababchi? Oborib tashab kecha pravamni olganimdan keyin kelasan deyaptilarmi? Kim sababchi shu o'tirib kelishimga? Oyog'imni men sababchi emasmandim har holda. Xo'p, oyog'ingni perevozga qildirdi deysiz. Uyingga borib yashadi deysiz, suv qirg'izgunimcha deysiz. Suvni qirg'izmadilar. Men qo'limdan kelgan yordamni berdim. Xotining itdan past deysiz. Men hozir shu balajinada men kimga pul berishim kerak? Faqat pul bersam yo'q. Sen pul bergin deyotganmi? Sen faqat yulishni bilasan. O'sha otangni 500 mingini gapiraverib, miyamni qattiqini chiqarib yubordi. Chunki qon topshiryapman menda. Menga 270 mingini o'zingga ishlatdi. Keyin itni anti ko'latdi. 3ta martikorga 300 ming berdi. Yo'q, bir lavuz qilib olganlar. Yonidan qo'shib, lavuz hozir danlay yuraymi? Puli yo'q-ku, o'zing ko'rib turibsan. 420 mingmi qanchani yig'olmaydi? Necha oydan beri pravasiga. Xabaring bor, to'g'rimi? Menda berishga qo'limda yo'q. O'zingda berishga qo'lingda yo'q. Nima qilish kerak? Bir so'm beray demaysan, shu bitta oila bo'lib yashayapmiz bizlar. Men ne beraman? Yo'q, o'zi umuman aytaman, oila bo'lib yashagandan keyin odam bir-birini qo'llab yashash kerak. Mayli, men necha marta qo'llayman, bermaydi bu, bilaman. O'zini uddalamaydi, buyog'ini qila olmaydi, meni pulimni ham bermaydi. Ikki o'rtada meni ham nolga o'tqizdi, ko'rding, bilding. Yuringman, bo'qiyet. Bir so'm pulim yo'q. Bolamni tarbiyasiz deb tashlayapsiz, oyijon. Kecha shunday shunaqa xudoga soling. Soldim xudoga. Sanlar ham ona bola bizani sotsilar, sizlarni ham sotib qo'yaveringlar. Onam somadi mani. Onam aralashtirmay, men soldim. Men ikki qat. Kecha ona telefonda aytayotgan, svet yo'q kuni gapiryapsan. Xudoga sol, qizim, xudoga soldim. Men sizlarni ham sotib qo'ydim xudoga. Haq bo'lsa uradi. Haq bo'lsa uradi. Nohaq bo'lsa mayli o'zimga ursin. Men roziman. Siz nima dedilar, bilasizmi? Oyijon, o'sha ketayotganlarida aytdim. Yana boshladingmi? Zigan eshitgan gaping eshitgan joyingda qolib ketsin. Men kimdan birim, yorug'iman. Siz kundan beri. Uring. Dalay naqa deng. Olib chiq tashing. Ket. Qayerga ketaman? Itni ham haydasa ketadi, bilasanmi? Men itmasman. Men itmasman. Onam ham o'tib yashayman xohlasangiz. Bo'lmadi o'yim. Bir so'm hech kim menga qo'shib bergan joyi yo'q. Qayda olmaysiz? Qayda olmaysiz? Nima shunchalik sur bezmisan sen? Bezman, yashayman shu yerda. Bo'qiyapsan. Chidasiz, shu chidamasiz, ana mahallani chaqiring, uni chaqiring. Hech kimni chaqirmayman. Komil tur, olib chiq tasha bu iplosni. Nima shunchalik bez surmisan, beting yo'q. Qayerga chiqaman, qayerga? Bor uyingga borib yasha. Mani uyimda sharoitimni qilmasang, buni yer qilmasang, kirimni qilmasang. Qani? Bitta nas kiyimidan dasmoliga 4 soat qo'ysadi onangga meni yomonlab. Sen u vazife yuvishing kerak. Nimaga yerga tegansan? Olib kelib bersin, suvini ham, parashokni ham. Voy, bitta naskiyga parashok nimaga kerak? Anta 4dan 5ta sovun yotibdi. Chaqchi bo'lib yotibdi-ku. Bo'lmasa tashavar yuvmasa. O'tda yotmasin. Yotmasin, tashavar. Yuvib bo'lmasa, toza qilib bo'lmasa tashavar. Meni ko'zim ko'rmasin. Anta asabimga tegib yotmasin. O'zingniki bitta tushsa bitta yuvasan, bolangniki bitta tushsa bitta yuvasan, meniki mayli, o'zimnikini o'zim yuvaman. O'ylaymanki, siz ham o'z fikringizni kommentariya qismiga yozib qoldirdingiz degan umiddaman. Videoda maksimal darajada tarqatishingizni iltimos qilaman. Like, obuna uchun va albatta kommentariya uchun ham yaxshi yomon bo'lsa ham mayli. Kattakon rahmat deb qolaman. Sizlar bilan men Muhammad Jomadiy bo'ldi. Kelgusi videolar orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. Rahmat e'tibor uchun.